Yana bir narsani aytay. Kecha Fazliddin Parpiyev o'zining sahifasida paypoqqa mahs tortish masalasini maqola qilib, salafanni kiyib, ustidan tapishga kiyib olgan sovuqda turgan bir qizning rasmini qo'yib, paypoq masalasidagi ilmiy raddiyalarimizni tanqid ostiga oldi. Noholislik bu Parpiyevga o'xshagan bolalarni kasbi, hunari noholislik. Paypoq masalasini ko'targanlar bizni ahli sunna val jamoa musulmonlarimizni haqorat qilib, ularni betahorat namoziga targ'ib qilib, ularni ustidan kulgandan keyin majbur bo'ldik raddiya berishlikka va raddiyani ilmiy asosda peshonalariga qadab qo'ydik. Endi o'sha raddiyani ilmiy asosdagi vaznini ko'rgandan keyin unga javob bera olmasdan endi Parpiyev ishga tushib, bitta oyog'iga salafan kiyib olgan qorda sovuqda turgan qizni tapichka bilan turgan qizni rasmini qo'yib, bizni ilmiy paypoq haqidagi masalaga bergan raddiyamizni ustidan kamsitib post qo'yibdi. Parpiyev o'sha salafan kiyib ustiga tapichka kiyib olgan qizimizni oyog'iga bir narsa olib berganing yo'q, sen o'zing ham. Bil aks o'sha qizimizni sovuqda salafan kiyib ustiga tapichka kiyib olib dirdirab turishiga sabab bo'lgan odamlar jamoasidansan Parpiyev. Parpiyev, sen o'sha musulmonlarni ichidan ajrab chiqib, musulmonlarni yurtini dorul kufur deb chetga chiqib olib, uchinchi mamlakatdan joy kerak menga deb Yevropaga yalingan bolalar toifasidansan sen. Sen o'sha BBC'ga iltimos qilib, ozodlik intervyu so'rasa intervyu berib, o'zingni xalqingni, o'zingni millatingni muammosi haqida sen gapirgansan. Sen o'sha qizlarimizni shu ahvolga tushishiga sabab bo'lgansan. Endi paypoq haqida hujum qilsalaring, indamasdan betahorat namoz o'qishlikka qarab turaylikmi atrofimizdagilarni? Yo'q. Biz atrofimizdagilarga uni tushuntirdik. Va bu tushuntirganimizga sizlar qilgan hujum ya'ni foyda bermaganligi uchun endi bunaqangi meni yo'q qilyapsizlar. Parpiyev, o'sha qizga yaxshisi borib tapichka olib bersan, oyog'iga issiqroq narsa olib ber. Bular nima qilib gapirsa, nima buzuqlikni tarqatsa islom ummatining ichida indamaslik kerak ekan, ularga ilmiy raddiya bersak, salafan kiyib olgan qizlar haqida, ya'ni g'am chekib qolar ekan. O'sha qizlarni, o'sha bechoralarni Suriyada boshiga kelgan baloni boshida, baloni safida Parpiyev sizlar turibsizlar. Sizlar-ku o'sha Suriyadagi Ramazon Buti rahimahullohni saroy mullasi deb keyin chiqib olib Yevropadan boshpana so'ragan sizlar-ku. Yevropa qurol berib ot desa otgan. Sizlarga qurol desa O'zbekistonni otmasizlarga kim kafolat beradi? Hech kim kafolat bermaydi. Sizlar o'yin o'ynamaysizlar.